Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, o'tiringlar. Yaxshi dam olib keldinglarmi? Demak, bugun 29-oktyabr darsimizni boshlaymiz. Xonada bugun kim navbatchi? Bizning sinfimizda 26 ta o'quvchi bor. Bundan 25 nafari darsda qatnashmoqda. Bir nafar o'quvchining biroz hisobi yo'q ekan. Bugungi ob-havomiz biroz bulutliroq. Rahmat katta. Xo'p, demak, hozirgi kunda dunyoda, O'zbekistonda bo'layotgan voqealar haqida kim gapiradi? Qani? Kecha O'zbekistonda prezidentlikka saylovda Shavkat Mirziyoyev nomiga chiqdi. Xo'p, yana qanday xabarlar bor? Sizlarda ham bormi? Kecha 28-oktyabr kuni Andijon shahrida prezident maktablari ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Xo'p, yana kimda? Qani? Kuni kecha Germaniya kansleri Angela Merkel o'zini arizasiga ko'ra iste'foga chiqarildi. Rahmat. Demak, endi darsimizni ma'naviy diqqat qismiga o'tamiz. Qani unda boshladik. Sari intilib, shiddatla qanotim qoqadi burgut. Ko'zlagan manzilga yetganim bilib, qanotlarim bosib saqlaydi sut. Aylanar bir joyda solmayin shovqin, daraxtdek ko'rinar ulkan qoyasi. Quyoshning tilidan saqlar har kuni tug'ilgan go'shasin uning soyasi. Ko'rganlar bu holdan bo'lib ko'p hayron, so'rdilar burgutdan uning sababi. Ko'zga yosh olib bir non. Bu qoya men qaror topgan. Men dunyoni nima qildim? O'zing yoriq jahonim. O'zimga bek sulton. Topingan koshonam deyman, o'zing mening ulug'lardan ulug'imsan. Sen ko'zasan singizlarga ostozasi ochmagan. Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan. Muqannasim qorachig'in olovlarga sakragan. Chiroqlarini ko'rgan cho'pon so'lig'imsan. Vatanim shodon gulim gul o'tgan sen, nodon gulim gul o'tgan sen. Ko'zing boqib yuzimga singlim deymi onammi? Ulug'imsan vatanim o'zingsan. Sen shoxlar osmonlarga sergib turgan chinorim o'zingsan. Ota desam qizimdek oshigib turgan o'zing, so'lig'imsan vatanim. Demak, bu qo'shiqdan ma'lumki, bugungi ma'naviy daqiqamiz mavzusi vatan. Qani kim vatanga qanday ta'rif beradi? Vatan mening muqaddas sajdagohim, vatan oilam, mehri cheksiz ummonim. Rahmat, yana-chi? Yana kim vatanga ta'rif beradi? Motherland is the place that we live, we were born and study with freedom. Thank you. Hop. Buyuk ajdodlarimdan o'tgan makonim. Rahmat. Yana-chi? Qani vatan? Vatan. Yonamiz vatan nima? Oddiy o'tiramiz, qarang. Vatan nima? Vatan imkonimizda kelgan joy, vatan onamizdek ulug'. Rahmat, yaxshi. Demak, bizning O'zbekistonimiz dengizga, okeanga chiqish imkoniyatiga ega, to'g'rimi? Yo'q. Eng yaqin okeanimiz qaysi edi bizga yaqin nisbatan? Ya'ni Hind okeani 1000 kilometr. Demak, bugun sizlar bilan xayolan okeanga sayohat qilamiz. Bunda sizlar bilan orollarda sayohat qilib, Orol dengizida bo'layotgan muammo, ya'ni hozirgi kunda orolda birorta baliq turi qolmabdi. Shu joylardan aylanib, baliqlarni terib, nima qilamiz? O'zbekistonning Orol dengizi to'lishiga xizmat qilamiz. Demak, bu kemada harakatlanamiz. Demak, orolga xush kelibsizlar. Sizlarga raqamlar beraman. Shu raqamlarni jonlantirishingiz kerak, deyapti Buyuk Shaman. Demak, birinchi navbatda hozir guruhlarga bo'linganmiz. Birinchi guruhimiz demak, kuchli 7 mamlakatlar guruhi, ikkinchisi Markaziy Osiyo mamlakatlari guruhi, uchinchisi esa Osiyo yo'lbarslar guruhi hisoblanadi. Demak, birinchi raqamimiz 2008, ya'ni kuchli 7 mamlakatlarga. Qani, kim javob beradi? 2008 nimani anglatadi? Qani qizim? Nepal. Nepal. Demak, Nepal to'ppa-to'g'ri. 2017-yil bu.
Turkiya bilan bog'liq, ha? Qanday o'zgarish sodir bo'ladi? 4, 3, 2, 1 demak javob yo'q ekan. Davom etamiz biz. 3-guruhimizga 15%. 15%. Jahonning necha foizda? 15%. 4, 3, 2, 1 demak javob yo'q. Bulardan baliq ola olmadik. Keyingi foizimizni ko'rsatamiz. 30%. Kimda javob bor? Bobirjon? Jahondagi o'rmonlarning umumiy maydoni, to'g'ri. Biroz faol yetishmayapti o'quvchi, faqat kuchli yettiriga oldi balli xolos. Keyingisi 40 ming dona ekan jahonda suv to'playdigan joylarimiz nima edi bu? To'g'ri, suv omborlari to'ppa-to'g'ri. Markaziy Osiyo va birinchi guruh. Keyingisi 1997-yil. 4, 3 Osiyo yo'lbarslarga bo'lmayapti. 2, 1 demak javobimiz yo'q. Davom etamiz. 2,5%. Dunyo bo'yicha demak umumiy bulardan so'rayapmiz 2,5%. 4, 3, 2 javob yo'q. Rahmat. Demak jahonning 2,5% chuchuk suv hisoblanadi. Keyingisiga o'tamiz. 194 sizlarga. Suriya mustaqillikdan olingan Suriya davlatlar. To'ppa-to'g'ri. Demak Markaziy Osiyoga ikkita bo'ldi, bali. Hop, keyingisi 48 ta. Nima edi 48 ta? Mamlakatlarda bo'lganmiz-ku rivojlanishga qarab. 4, 3, 2 demak javob yo'q. Demak jahonda 48 ta rivojlanishda ortda qolgan mamlakatlar mavjud. Hop, 7 raqami sizlarga. 7 raqami 4 qani sizda? Eng kuchli 7likda. Jahonda eng kuchli 7lik mamlakatlari mavjud. Xo'p, hozircha Osiyo yo'lbarslari orqada qolyapti. 40 ta yana qolganlar ham. Qani qizim? 44 ta jahonda monarxiya mamlakatlari mavjud. To'ppa-to'g'ri 44 ta monarxiya mamlakatlari mavjud. Xo'p, keyingisi 150 ta. Bunga teskari bo'lgan. 44 ta monarxiya bo'lsa qolgan nima bo'lasdi? 4, 3 Moskvagacha. Respublika. Jahondagi respublikalar soni. Mana nihoyat mana birinchi ball omadli kelsin. Xo'p, demak sizlarga 28 ta. 4, 3 2 demak 28 ta javobiga qani Bobirjon? Jahondagi federativ mamlakatlar 28 ta to'ppa-to'g'ri. Sizlarga endi 1994-yil qaysi mamlakat mustaqillikka erishuvdi? 4, 3, 2 demak javob Palau davlati mustaqillikka ega. Palau davlati mustaqillikka ega bo'lgan edi. To'g'ri. Xo'p, endi 1993-yil Chexiya va Slovakiya ajrab chiqqan, to'ppa-to'g'ri. Demak, hammaga rahmat qilgan holda bu orolni tark etamiz. Biroz sust harakat qilyapmiz. Demak, davom etamiz yo'limizda. Xo'p, keyingisi mana chalkashliklar oroli. Darsda foydalanganmiz, to'g'rimi? Sizlarga jumlalar beriladi. Shu yerdan kerak emas so'zni nima qilish kerak? Topib olish kerak bo'ladi. Demak, buni sizlardan boshlaymiz. Demak, quruqlik umumiy maydonning 40% qismida cho'llash kuzatilyapti ekan. Va shu cho'llashda demak 3 milliard aholi yashamoqda. Bu yerda oshcha jumla qaysi edi? 30%. 30%. Ya'ni bu qaysi xato berdi? 3 milliard. 3 milliard so'zi xato, to'g'ri. Sizlarga ekologik muammolar global, lokal, regional hamda viloyatlar aro deb bu yerda qaysi bir jumla oshcha? aro bo'linadi. Shu jumla noto'g'ri, to'g'rimi? Yaxshi. Endi keyingisi Islandiya, Yaponiya, Yangi Zelandiya, Qozog'iston va Italiya, Fransiya bularning geotermal energiyaga boy deyapti. Bulardan qaysi bir davlat oshcha berdi? Qozog'iston. Qozog'iston, to'ppa-to'g'ri Qozog'iston. Javob berishdan uyalmanglar, turib javob beraveramiz, ha? Foro bo'lamiz. Endi keyingisi sizlarga yana jahondagi o'rmonlar 40 million kilometr kvadrat bo'lib, butun quruqlikning 40% ni egallayapti. Qani qizim javob bersin? 30%. Demak, bu yerda 40% so'zi noto'g'ri, 30% ga almashtirish kerak edi. Keyingi sizlarga hozir jahonda demak 40 mingdan oshiq suv omborlar bor ekan. Ular AQShda, Xitoyda, Tojikiston, Hindiston, Braziliya hamda Italiyada alohida ajralib turadi. Bu yerdagi oshchi so'z davlat to'ppa-to'g'ri Tojikiston demak oshqcha. Davom etamiz endi Osiyo hozirda deyapti. Jahonda 3600 ortiq ko'mir havzalar va bu butun quruqlikning 20% tashkil qiladi deyapti. Shu to'g'rimi? 20%. Necha foizda? 15%da, 15% to'ppa-to'g'ri. Xo'p, Osiyo yo'lbarslariga ham bal ilamiz. Keyingisi, ya'ni sizlarga eng yirik neft gaz zaxiralari qayerda? Demak, Fors qo'ltiq davlatlarida
Venezuelada, Jar, Shimoliy Amerika, Gvineya qo'ltig'i hamda Xitoyda joylashgan. Bu yerdagi oshiqcha so'z qaysi? Yana Jar, oshiqcha. Janubiy Afrika Respublikasi bu yerda albatta oshiqcha. Yaxshi, davom etamiz. Sizlarga demak 2008-yilda Qozog'iston monarxiya shaklidan voz kechib, respublika shakliga o'tdi. Bu yerdagi noto'g'ri yana. Yana. Qaysi mamlakat edi? Qani qizim? Qozog'iston, Nepal va To'ppa-to'g'ri. Demak, bu yerda Nepal so'zi yozilgan bo'lishi kerak edi. Demak, keyingisi, mutlaq monarxiya mamlakatlar soni jahonda 5 ta, ularning 4 tasi Yevropada deyapti. Qani? Yevropada emas, Osiyoda. To'ppa-to'g'ri demak, 4 tasi Osiyoda. Bu yerda demak, Yevropa so'ziga almashtirib sizni chalg'atmoqchi bo'lishgan. Demak, mana biz ham tugatibmiz. Barakalla, topshiriqni yaxshi bajardingiz. Sal bilindi, sal ko'tarildik. Demak, mana bu ham bildi. Mana Hindiston domla sizlarga shu fikrda aytayapti-da. Biz nima qilamiz? Keyingi orolda safarimizni davom ettiramiz. Bu yerda bir yoshlar ham bor ekan, bobojon deyapti, o'zbekistonliklarga domino o'yini beraylik. Agar kim eplay qolsa, shu yerda qoladi qizlar aytib. Agar kim eplmasa nima deyapti? Shu yerda qolish kerak deyapti. Shunga hozir men sizlarga domino o'yin tarqataman. Mana xuddi shu so'zdan boshlanadi. Domino o'yinimiz hamda teskari qo'yaman. Hozir buni qo'yib keyin yayishimiz kerak-a. Hozir ochmay turamiz. Xo'p, demak, hamma tayyor bo'lsa, omad yor bo'lsindan boshlab, xush kelibsizlar tugaydi. Demak, boshladik. Ham vaqtga, ham tezroq bajarishga. So'zlarni o'qinglar, o'qib joylashtiramiz. Ha, turib, o'sha turishdi, ha. Faqat to'polonqimiz achchiq kelib qoladi. To'polon qilmaymiz. Bir joyga yig'amiz keyin, ha? Yoki uzunasiga yig'amiz, yoki yoniga yig'amiz. Xo'p, hamma demak tezlashtiramiz. Vaqt tugab boryapti. Demak, birinchisi kuchli mamlakatlar, ikkinchisi va uchinchi guruhimiz ham tugatib bo'ldi. Biz borgunimizcha tugatadi. Bir tekshirib qo'yamiz. Demak, jahonda nechta mamlakat bor? 240 dan ortiq to'g'ri. Maydoni bo'yicha Braziliya to'ppa-to'g'ri, 1000 dan oshiq kichkinalari. Vatikan to'g'ri. Sobiq ittifoqda 15 ta, Chexoslovakiya 10 da, Chexiya va Slovakiya rivojlangan yetdi mamlakatlarga. Orasi AQSh tayanch mamlakatlar va demak, to'ppa-to'g'ri bu komandamiz 5 ballni 5 ta ballada qo'lga kiritdi. Endi keyingi komandamizga qaraymiz. Omad yor bo'lsin. 240 dan ortiq Braziliya 15 ta, Chexiya bo'linyapti. Rivojlangan AQSh. Demak, sizlarga demak o'z-o'zidan to'g'ri bajargan 4 ball, 4 ta baliq, ya'ni oxiri demak biroz oqsonlashayotgan demak omad yor bo'lsin. 240 dan ortiq Braziliya, Vatikan, Monaco to'ppa-to'g'ri. Demak, bu yerda ham to'g'ri bajarilgan hamda hammani balini bir chekkadan ilib chiqamiz va biz o'z yo'limizda davom etishimiz kerak. 3, 4, 5 mana birinchi jamoaga, ikkinchi jamoaga 1, 2, 3, 4 va uchinchi jamoamizga 1, 2 hamda 3 harakat qilishimiz kerak. Endi mana men ham kecha qorin ochdi-da. Sizlarda-chi? Ko'p gapirdim, sal qorin ochdi. Demak, mana buyuk shaman sezib qolibdi. Mana qorningiz ham ochgandir. Kelinglar, balag'ovga marhamat deyapti. Demak, bu balag'ovimizni o'tkazamizda ko'ramiz. Demak, bu yerda shu qabilalardan tashkil qilingan, bu yerda berilgan mamlakat savol beriladi va to'g'ri javob topsangiz, mana shu balada olamiz. Agar topolmasangiz, juda qolib ketishi mumkin. Demak, buni ham o'z-o'zidan sizlardan boshlaymiz. Yoki bir yangilik qilib bu tomondan ham yuraylik, ha? Bir chapdan kelib yuraylik nima bo'lar ekan? Demak, sizlarga birinchi savol, rivojlangan katta yetuk mamlakatlar orasida yagona Osiyo qit'asidan vakil qaysi? Xo'p, qani qizim? Yaponiya. Yaponiya to'ppa-to'g'ri. Demak, Yaponiya mana ko'ryapsizki, bu baliq o'z-o'zidan tushyapti. Demak, Osiyo yo'lbarslariga 1 ball, bitta baliq. Endi keyingisiga o'tamiz. Endi sizlarga buni demak buyuk shamanning oyisi tayyorlagan ekan. Hindiston, Xitoy, Braziliya bu o'tish davlatlari.
kuchli, qani tayanch mamlakatlar. Bu yerda qaysi bir javob bo'lishi mumkin? Xo'p. Tayanch ko'ramiz, qani tayanch mamlakatlarmikin? Ha, to'ppa-to'g'ri, demak tayanch mamlakatlari to'g'ri. Endi 3-guruhga keyingi savol mana bu yerda eng katta boshliq, ya'ni 94-yilda qaysi davlat AQShdan chiqib, demak, mustaqillikka erishdi degan savol berilyapti. 4, 3 Palau davlat ko'ramiz. Qani Palau ko'tarilarmikin? Xo'p, barakalla, demak, tushdi. Biz davom etamiz keyingisi. Demak, sizlarga 2011-yildan Sudan tarkibidan qaysi davlat ajrab chiqdi? 2011-yilda yoki o'zi bo'lmasa yoki 2011 bo'lmasa Sudan tarkibidan qani? Janubiy Sudan. Janubiy Sudan ajrab chiqqan. Xo'p, ko'ramiz Janubiy Sudanni. To'ppa-to'g'ri. Demak, har qalay ancha bilimlarimiz mustahkamlanishni boshladi. Keyingi sizlarga jahonda nechta eng sust rivojlangan davlat bor? Yana qolganlar ham 4, 3 Qani qizim siz aytingchi? 48 ta. 48 ta. Do'stlar bilan baham ko'ramiz. Iloji boricha Markaziy Osiyo guruhiga bo'lyaptimi bu? Endi mana keyingi sizlarda jahonda eng kichik davlat qaysi? Sizlar kelyapti. Qani yana turamiz. Vatikan degan davlat. Demak, shunaqa bo'lyapti. Keyin davom etamiz biz. Sizlarga belgilashimiz kerak. Xo'p, endi yana sizlarga savol. Nechanchi yilda Kyoto protokoli imzolandi? Bitta o'qish javob beradi qani? 1997-yil. Qani davom ko'ramiz 1997-yil javobini. To'ppa-to'g'ri. Demak, bu ham o'z-o'zidan to'g'ri savolga to'g'ri javob. Yana biz davom etamiz. Sizlarga tug'ilishning o'limga nisbatan pastligi nima deyiladi? Qani Batbeklar, qizim turingchisiz. Qaysi biri bo'lishi mumkin? Tug'ilishning o'limga nisbatan pastligi, urbanizatsiya, depopulyatsiya, megapolis. Depopulyatsiya, qani javobini ko'ramiz. Depopulyatsiya. Ana. O'quvchilar, sizlar aqllisizlar. Indamay o'tirmasdan javob bera olasiz. Davom etamiz. Kimga keldik? Sizlarga go'daklar o'limi qayerda yuqori? Yevropa, Avstraliya hamda Afrika. Qani qizim? Afrikada ko'ramiz. Afrika javobini. To'g'ri. Biroz baliqlarni yig'ib oldik. Demak, bu hammani qondan chiqgan ekan-a? 100% natija bo'ldi bu yerda mana. Ovqat desa birinchi o'ringa chiqib ketyapmiz bora-bora. Demak, biz endi yana biz davom etamizda keyingi, ya'ni bugungi asosiy yangi mavzu qismiga o'tamiz. Bugungi mavzu sizlar bilan mana ko'rib turibsizlarki, jahon aholisining jinsiy, yosh hamda irqiy tarkibi haqida nima qilamiz? Gaplashamiz. Demak, asosan yosh tarkibi bu nima? 3 qismga bo'linadi. Ya'ni aholining yosh bolalar tarkibi o'rta ya'ni 15-16 yoshdan 64 yoshga bo'lgan davr bu o'z-o'zidan keksa, ya'ni o'rtadagi mehnat, resurslik davri va 65 dan yuqori bu demak keksalik davriga nima qilinar ekan? Bo'linar ekan. Endi demak umumiy oladigan bo'lsak, ma'lum bir davrlarda o'quvchilar keksalar salmoqi juda ham oz bo'lgan. Nima uchun shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin? Qani kim fikr aytadi? 20-asrgacha bo'lgan davrda ko'p nimagadir keksalar oz bo'lgan ekan. Chunki kasalliklar ko'p bo'lgan, uni davosini topisha olmasdi. Barakalla. Noan'anaviy tarzda bularga ham bir bal qo'shib qo'yamiz. Demak, kasalliklar bo'lgan ana shu paytlarda hozir yo'qmi? 20-asr, ya'ni 1900-yildan keyin zamonning rivojlanishi oqibatida juda ko'p kasalliklarning davosi topildi. Shuni hisobiga dunyo mamlakatlarida aholining o'rtacha yoshi ham ko'tarildi va keksalar salmog'i nima bo'ldi? Ko'tarildi. Yana bitta savol tug'iladi menda, jahonda keksa mamlakatlar eng ko'p qaysi qit'ada? Qayerda eng ko'p bo'lishi mumkin? Qani, Muhammad hokim? Yevropa qit'asi. To'ppa-to'g'ri mana bugun ham noan'anaviy bal qo'yamiz. Yevropada eng ko'p. Demak, biz davom etamiz. Bolalar salmog'i, demak, jahonda tabiiy o'sish qayerda ko'p hozirgi kunda? Hozir bunga javob beraman o'zim. Tabiiy o'sish asosan dunyo bo'yicha hozirgi kunda Afrika qit'asi bilan Osiyo qit'asida juda ham ko'p. Va shuni hisobga olgan holatda mana ko'rib turibsizki, mana Niger, Mali, Ugandada mamlakatlarda ko'ryapsizmi, bolalarning salmog'i 48 ga 50% atrofida. Yarmi bolali degani. Bu degani Afrikada juda ham ko'p tug'ilish degani. Endi bu rivojlangan mamlakatlarda, asosan rivojlangan, masalan, Yaponiyani ko'raman. Yaponiyada bolalar salmog'i necha foiz ekan? 12% ekan xolos. Mali 50, Yaponiya 12%. Nimadan dalolat? Bu mamlakatning rivojlanishi bilan bog'lanadi bu narsa. Endi keyingisi mana Germaniya turibdi mana 13%, Italiya turibdi 13%. Ko'ryapsizmi? Gretsiya mana 14%. Nima? Bolalarning salmog'i 14%.
Yaponiya 12, Germaniya hamda Italiya esa 13% atrofida beryapti. Mali, Uganda bularda necha foiz bo'ladi? 48% dan 50% atrofida, demak, yosh bolalar salmog'i bor. Demak, biz davom etamiz. Mana e'tibor beramiz, jadvalga qaranglar mana. Yevropa, Osiyo, Afrika, Amerika, Avstraliya hamda dunyo. Bolalar salmog'i ko'ryapsizmi Afrikada ko'pligini? Endi keksalarga qaraymiz. Keksalar qanday ko'p bo'lyapti? Yevropada 18% mana. Va eng ozi Afrikada 3%. Nima uchun Afrikada shunaqa keksalar salmog'i oz deb o'ylaysizlar? Kim biladi? Nima uchun Afrikada keksalar salmog'i oz? Ular uzayishda sog'lashmaydimi? Qani? Kasalliklar ko'p hamda tibbiyotning yaxshi rivojlanmaganligi uchun bu yerda shunaqa holatda shakllanyapti. To'ppa-to'g'ri mana sizga ham bitta baliq. Davom etamiz biz. Aholining jinsiy tarkibi. Demak, jins degani nima bu? Erkak va ayol. Biz asli olganimizda jahon bo'yicha erkak va ayollar salmog'i teng. Lekin statistikaga qarasak, jahonning demak 50.5% erkaklar, 49.5% esa nima ekan? Ayollarni tashkil qilib berar ekan. Endi shu jinsiy tarkib ham qit'alar bo'yicha turli-tuman tasdiqlangan. Masalan, e'tibor beramiz mana Afrika hududida, Janubiy Amerikada va Avstraliyada umumiy olganimizda ayol va erkaklar soni teng hisoblanar ekan. Endi asosan Yevropada hamda Shimoliy Amerikada esa biroz ayollarning salmog'ini o'sganini ko'ramiz. Nimagadir ayollar ko'proq. Nimaga bunaqa ekan? Kim aytadi? Nima uchun bunaqa ayollar Yevropada ko'p? Ayollar salmog'i, erkaklar ko'p bo'lishi yoki boshqa nima sabab bo'lishi mumkin bu narsaga? Erkin fikrlaymiz. U ayol va erkakning huquqi tengligi. Tengligi va ayollarning ijtimoiy ongini juda ham yaxshi rivojlanganligi. To'ppa-to'g'ri mana Osiyo yo'lbarslar yana bitta bal. Yana biz davom etamiz. Endi asosan qayerda erkaklar salmog'i ko'p degan savolga asosan Osiyo qit'asida. Bo'lib ham Shimoliy, Janubiy, G'arbiy Osiyo mamlakatlarida erkaklarning salmog'i nimagadir ko'proq. Sababi arab mamlakatlarida hali hamon bu ham to'g'ri narsa, erkaklarning hurmati baland ekanligini ko'rsatadi bu narsa. Tushunarliga biz demak davom etamiz jinsiy tarkibida. Endi mana jahonning irqlari. Irq bu nima? Ruschalab rasiy. To'g'rimi? Jahonda hozirgi kunda 4 ta irq vakillari yashaydi. Endi irq nima? Insoniyatning irqni paydo bo'lishi nima sabab bo'lgan bo'lishi mumkin o'quvchilar? Nima uchun irqlar paydo bo'ldi? Nima sabab bo'lgan bo'lishi mumkin bu narsaga? Kimda qanaqa fikr bor? Erkin fikrlaymiz. Qani? Yana. Qani qizim siz ayting, nima uchun irqlar aytaylik, jigarrang tusli, oppoq tusli, jingalak sochli nima uchun? Qanday paydo bo'lgan? Nimalarga bog'liq? Ob-havo. Ob-havo, iqlimga bog'liq. Yanachi? Yana yashayotgan joylariga ham albatta bog'liq. To'ppa-to'g'ri o'tiring. Demak, ko'ryapsizki, jahonda irqlar demak uning yashayotgan hududi hamda iqlim bilan bog'liq ravishda shakllanyapti ekan. Endi masalan 4 ta irq dedik. Birinchisi demak Yevropoid irqi, Mongoloid irqi, Negroid hamda ma'lum vaqtlarda paydo bo'lgan 4-irq bu Avstraloid irqi hisoblanadi. Avstraloid irqi. Yevropoid irqi asosan och tusli teri oppoq bo'ladi hamda to'lqinsimon yoki tekis yumshoq sochlar. Burunlarning esa qirralik ekanligi. Lablarning biroz ingichka ekanligi bu demak Yevropoid irqini mansub ekanini ko'rsatadi. Lekin bitta narsaga e'tibor berasizlar, shimoliy mintaqalardan janub tomon o'tayotgan paytda o'z-o'zidan bu yerda Yevropoid irqida ham biroz ko'zlarning tusi to'qlashadi. Masalan, hozir bularning ko'zi moviy bo'lsa, u yoqqa borganda to'qroq moviy rang kiradi. Chunki bunga albatta iqlim sababchi. Endi joylashgan o'rnlari biz nima uchun buni irqni o'rganyapmiz? Bizga nima kerak bo'ladi? Biz uni qayerda joylashganini bilishimiz kerak. Shu geografiya bo'ladi. Endi qarang, irqlar asosan Yevropoid irqi. Albatta demak Yevropa qit'asida Afrikaning shimoliy qismi, ya'ni Misr, Liviya, Jazoir, Tunis, Marokash mamlakatlarida hamda Shimoliy Amerika hududlarida asosan kimlar Yevropoid irqiga mansub aholi yashab kelmoqda va butun dunyoning 100%, ya'ni 7 milliard 400 million aholining 40% qaysi irqqa mansub ekan? Yevropoid irqiga mansub hisoblanar ekan. Mana ularning nima ko'rinishlari. Ko'ryapsizmi? Demak, sochlari yumshoq, shu yerdan ham bilinyapti yumshoqligi. Uzoqdan his qilyapsizlar? Mana demak ko'zlari moviy, burunlar albatta qirrali desak bo'laveradi. Mongoloid irqi. Mongoloid irqi Yevropoid irqidan farqli tomonlari nimada? Endi bu yerda biroz vakillar nima qattiq, sal sochlari biroz qatiydi, qattiqroq va terinisi ham to'qlashadi rangi. Hamda uning qovoq qismi biroz nima ishkarroq. Ko'z oldiga keltiramiz.
Asosan bular demak ana shu ensa qismining katta ekanligi, bular demak mongoloid irqiga emas. Asosan mongoloid irqi Osiyoda yashaydi. Ya'ni Osiyoning qaysi qismida? Ko'proq sharqiy, masalan, Yaponiyada, Shimoliy va Janubiy Koreyada, Xitoyda, mana Mo'g'ulistonda qaysi irqlar yashaydi? Ko'proq mongoloid irqiga mansub aholi nima qilar ekan? Istiqomat qilar ekan. Mana ko'ryapsizlarki, mongoloid irqiga mansub aholi mana. Mongoloidная rasa. Keyingisi mana negroid irqi. Ko'pchilik shu yerda aniq farqlaysiz. Demak, negroid irqi asosan demak ko'zlarining katta-katta ekanligi, iqlimiy jihatdan biroz demak qoragan. Qora desa emas, ko'proq ularning rangi boshqacharoq rang, jigarrang sifat rangga qarab nima bo'ladi? Qora bizda bo'ladi. Ularda ko'proq boshqacha jigarrang sifat bo'ladi. Hamda lablarining do'rdoq ekanligi, hamda burunlari biroz kattaroq hisoblanadi. Bular demak o'zidan negroid irqiga emas. Asosan negroid irqi Afrika qit'asida istiqomat qilib, bundan tashqari 15-16 asrlarda sodir bo'lgan buyuk yirik kashfiyotlar bor. Butun dunyo kashf qilingan-ku. Kristofor Kolumb, Fernando Magellan okean suzgan, to'g'rimi? Shu paytda Afrika qit'asidan Janubiy Amerikaga juda ham ko'p quldorlik uchun olib ketilgan afrikaliklar. Va 4-irqimiz bu endi Avstraloid irqi. Asosan negroid irqidan farqi nimada? Ko'proq bu yerda endi sochlarining jigarraligi bor, to'lqinsimonligi lekin yo'q. Tana tuzilishda ham biroz demak qoraligi bor, lekin negroid irqchalik emas. Yaqingacha bo'lgan davrda ham demak ko'proq negroid, mana Avstraloid ko'ryapsizlar, biroz endi to'g'ri sinjalay bo'lishi mumkin, lekin asosan bu irq boshqa ekanligi isbotlandi ham hozir qayerda yashayapti degan savolga Avstraliyada yashaydi, aborigenlar bor. Yangi Gvineyada papuaslar asosan qaysi irqqa mansub ekan? Avstraloid irqiga mansub aholi. Endi qaranglar, dunyo miqyosida oraliq irqi bor. Bular endi qaysilar? Birinchisi Efiop, ikkinchisi Efiop asosan mana shu Afrikada hududlarida, ikkinchisi Ural va uchinchisi mana hozir biz mansub ekanligimiz, demak asosan uchinchi bu Pomir, Farg'ona oraliq irq hisoblanar ekan. Pomir, Farg'ona oraliq irqi. Asosan Markaziy Osiyo mamlakatlari mana shu irqqa nima ekan? Mansub hisoblanar ekan. Endi bundan tashqari Janubiy Amerika materikida chatishmalar bor. Ya'ni bizlar bu yerda oldin indeslar yashagan, undan keyin afrikaliklar kelyapti va ularning ustidan bosib ispanlar kelyapti. Bu yerda bir chatishma hosil bo'lyapti. Bu yerda nimalar? Mulat, metis, sambo degan 3 ta turdagi chatishma paydo bo'lyapti. Bu asosan qayerda yashayapti ekan? Ana shu Janubiy Amerika hududlarida hozirgi kunda istiqomat qilayotgan ekan. Demak, ko'ryapsizki, mana hozirgi kunda dunyo bo'yicha mana shu 4 ta irqning butun dunyo bo'yicha chachilganligi. Hattoki ba'zi o'zbeklar o'zi qaysi irqqa mansub degan savollar tug'ilib qoladi. Mana hozir aytib o'tib ketdik, o'zbeklar demak Pomir, Farg'ona oraliq irqiga mansub degan fikrlar aytilyapti. Endi bu narsalarni ham o'rganish kerak va ko'rish kerak. Mana shu narsa nima bo'lyapti hozirgi kunda bizda umumiy holat. Har qanday mavzu tushunarli. Endi shu mavzu bo'yicha ham biz nima qilishimiz kerak? Keyingi bola yazaylik ham qopti mana. Domla bo'ldi-ya deyapti mana. Hurmatli o'zbekistonliklar, sizlarga bir necha savollar bor. Raqamlarga yashiringan sir degan demak Hindistonlik bir katta bir insonni farzandi turibdi mana. Bizga shu savol tayyorlagan. Lekin darsdan sal zerikibdi. Demak, bunga bog'liq narsa siz bilan biz. Faollikni oshirishimiz kerak. Kim unda bularni nima qilmaydi? Zerikmagan bo'lar edi. Demak, endi bunda biz boshqa slaydga o'tamiz, domla. Chunki bu slaydda u sirlarga yashirin berilmagan. Hozir bunda nima bo'lsa, sizlarga raqamlar beriladi variantda. Sizlar masalan 4-variant, 3-savolni bilasizlar, doim o'ynagan, shu olib nima qilish mumkin, foydalanish mumkin. Endi tayyor bo'lgan bo'lsa biz boshlaymiz. O'z-o'zidan ko'ryapsizki, raqamlar mana 5 ta variantda jami 20 dan oshiq savollar mavjud. Yana o'zimiz o'rnimizga qaytsak ham bo'ladi. Endi o'rtadan boshlash iloji yo'q. O'rtadagi u yoqdan bu yoqqa chiqa olmaydi. Demak, sizlardan boshlaymiz. Raqam tanlang. Bir omadingizni ko'raylikchi. Birinchi variant, 3-savol. Mana bolalar salmoqi yuqori 50% bo'lgan davlat qaysi? Hozir tushuntirdim. O'tiramiz va 4, 3, 2. O'z javob berasizmi? Nega? Nega? Qani javobni ko'ramiz, domla? Nega? To'p-to'p. Endi ikkinchi balada qo'yib qo'y-ya. Bular sizlarning haqinglar deydi bu. Sizlarning haqinglar. Demak, biz hozir endi keyingi guruhimiz ikkinchi qani? Sizlar turamiz. Qani kim raqam tanlaydi? Birinchi variant, birinchi bo'lmoqchi bo'ladi. Qani jahonda nechta irqi bor? Jackpot. Jahonda nechta irqi bor? Qani mashhur Shahzoda. Maskamiz olsak bo'ladimi? Qani nechta ekan? 4 ta irqi bor ekan. Ko'ramiz, demak, to'ppa-to'g'ri 4 ta irqimiz bor ekan. Demak, jahonda bu jackpot savol bo'ldi. Endi sizlarga keldi Osiyo yo'lbarslari.
Qani sizdan bir tanlab bering inson oyog'ingiz yaxsin bularga. 5-variant. Bitta shuni tanladi. Qani Amerika qit'asi aholisining irqiy tarkibi qanaqa? Amerikaniki deyapti. Qanaqa chatishmalar bor yoki shunga o'xshash narsa? Qani qizim? Asosan Yevropoid va negroid. Yana aralash irqlarimiz qaysi edi? Demak, javobni ko'ramiz. Qani domla Metis Murat hamda Sambo hozir aytdim, chatishmalar bular dedim. Qolganlardan yordam bersangiz hech narsa bo'lmaydi. Hech qachon bir kishi kemani boshqara olmaydi. Yordam bo'lmasa cho'kib ketadi shetda. Sizlar qolasiz, bugun qolib ketasiz bilan ketishda. Shu edi. Xo'p, demak biz davom etamiz. Yana sizlarga o'tdik. Bitta kishi tanlarsiz, sizlar turib. Nima muammo emas u? 3-qator 5-chi. 3-5-chi. Xo'p, o'tiring. Markaziy Osiyo va Osiyo O'zbekistonning qaysi oraliq irqqa mansub? Oraliq irq. Xo'p, Sirojiddin. Pomir Farg'ona. Pomir Farg'ona ko'ramiz. To'ppa-to'g'ri Pomir Farg'ona. Endi o'rta qator kelyapmizmi? Qani? 1-5. 1-5. Tabiiy o'sish yuqori bo'lgan qit'alar qaysi? Ko'p o'sayotgan aholisi. Aholisi ko'p o'sayotgan. Qani? Jaloliddin, qayerda aholi juda ham tez o'syapti? Qit'a deyapman, qit'a. Afrika qit'asi. Yana javobni ko'ramiz. Afrikada chola. Demak, buni 50-50 ovozga qo'yamiz deydi. Shu komandaga ball berilsinmi deganlar qo'l ko'tarsin? Tasdiqlanmadi, demak, o'z-o'zidan ball berilmaydi. Shunaqa usul ham bor, deputatlar ko'rganmisizlar? Kim rozi, qarshilar, betaraflar yo'q. Demak, keyingisi. Qani? 4-variant, 4-savol. Afrikaning shimoliy qismlarida qaysi irq vakillari yashaydi? Afrikaning shimoliy qismida. Qani qizim? Negroid. Negroid irqi. Rahmat sizga. Juda ham to'g'ri deb o'ylaysiz, lekin menga afsuski, Yevropa irqida 3 marta qaytardim, lekin qulog'ingiz juda yopiq ekanda qizim. Mayli. Biz davom etamiz. Endi sizlarga navbat, Bobirjon. 1-variant 4-chi. 1-variant 4-savol. Aholi yosh tarkibida mehnat yoshligida necha yosh tashkil qiladi? Haligi ishlaydigan payt necha yosh dedim hozir? Kimga savol sizlarga? 4, 3, 15 bilan 60 15 hamda 64. To'g'ri. O'rta qatorga endi navbat. Tez to'laramiz. Bitta odam turib to'larsin. 4-2-variant. Avstraliya va Okeaniyada qaysi irq tarqalgan? Avstraliya va Okeaniyada. Qani qizim? Avstraloid. Avstraloid irqi tarqalgan, to'ppa-to'g'ri. Davom etamiz. Osiyo yo'lbarslari. 3-variant 4-chi. 3-4-chi. Qaysi oraliq irqlarni bilasiz? Kim javob beradi? Oraliq irqlar, oraliq. 4, 3, 2, qani? Sambo. Rahmat, javobni ko'ramiz. Efiop, Ural va Pomir Farg'ona. 2-variant 2-savol. 2018 ma'lumotga ko'ra jahonda jins tarkibi qanaqa erkak va ayollar ulushi? Necha foiz erkak, necha foiz ayollar? Erkaklar 51.5%, ayollar esa 49.5%. Javobni ko'ramiz. To'g'ri, demak erkaklar to'ppa-to'g'ri javob berdi. 2-variant 5-savol. 2-variant 5-savol. Qaysi bolalar soni 12 foizga teng? Qaysi mamlakatda edi? Yaponiyada. Yaponiyada javob ko'ramiz. To'ppa-to'g'ri, yaxshi. Keyingisi sizlarga keldi. 3-variant 1-savol. 3-variant 1-savol. Och tusli teri, to'lqin yumshoq soch qaysi vakilda? Yumshoq soch ekan, och tusli teri ekan. Qaysi? Yevropoid. Yevropoid va nihoyat to'ppa-to'g'ri javob. 1-variant 4-1. 4-1 yana o'qiy savolni o'zingiz. Amerika qit'a aholisining irqiy tarkibi. Javob ochilib qolibdi. Endi bularga endi omad, endi omad ekan nima qilamiz? Iloji omad sizlar bilan birga ekan, mana omadlar bersin, javob ochilib qolibdi. Keyingisi sizlarga bunaqasi bo'lmagan. 3-variant 3-savol. 3-3. Ishqil baho berishsin. Mongoloid irqi asosan qaysi qit'ada keng tarqalgan? Mongoloid irqi. Yana qolganlar ham bor-ku. Mongoloid irqi. Koreys, Xitoy kim? Osiyo qit'asi. Osiyo qit'asi. Demak, kelishgan majbur qilyapsizlar. Nima bunaqa ko'p o'ylanmaylar, hammasi bilinadi. Keyingisi qizlar. 1-qator 1-2. Aholi yosh tarkibiga ko'ra bolalar necha yoshida? Bolalar? Qani? 0-14 yosh. 0-14. To'ppa-to'g'ri 0-14. Demak, biz davom etamiz. 2-1. 2018 ma'lumotga ko'ra jahon aholisining jinsiy tarkibida ayollar necha foiz deyapti? Ayollar. Qani? 49
49,5%. 49,5%. Keyingisi, qani sizlarda? 3 guruh vakillari jigarrang tusli, tekis, qattiq to'q tusli soch, qirra yoki o'rta yapasqi. Qirra yoki o'rta yapasqi. Katta anaqa emas. Xo'p, qani? Negroid irqi men shuni kutuvdim, sababi shu adashtirgansizlar, bu Mongoloid irqiga mansub edi, bal qo'ymaymiz. Xo'p, keyingisi, qani? Ikkinchi variant, uchinchi savol. 2-3. Qaysi hudud davlatlarda ayollar salmog'i birmuncha ortiq? Qayerda ayollar ko'p dedim? Qaysi hududda ayollar ko'p dedim? Qani? Shimoliy Amerika, Yevropa. To'ppa to'g'ri. Shimoliy Amerika, Yevropa qit'asi to'g'ri. Osiyo yo'lbarslari. Demak, 3 ta savol qoldi, davom etamiz. Qaysi sizlar keldik? 4-chi savol, 5-chi. 4-5. Fors qo'ltig'i arab mamlakatlari qaysi jins vakillari ustunlik qiladi? Arablarda qaysi jins vakillar erkaklarmi, ayollarmi deyapti? Oddiy til bilan aytganda. Erkaklar. Erkaklar salmog'i ustun, to'ppa to'g'ri. Xo'p, yaxshi. Endi sizlar keldi. 2-4. Demak, bu umumiy holatda qabul qilamiz va bunga sizlarga общий ochilib qolganlik hisobiga sizlarga ham ball beramiz. Va oxirgi sizlarga qo'yiladi, talashishlar ham shart emas. Demak, 3-chi. Biraz demak, insoniyatning necha foizi Yevropa irqi vakillari hisoblanadi? Necha foiz Yevropa irqiga mansub? Qani? 40%. 40% demak Yevropa irqiga mansub ekan. Demak, biz mavzumizning eng so'nggisi keldi, ya'ni bu yerda sizlar bilan ha yo'q o'yiniga o'tishimiz kerak. Hozir demak, bu yerda bilasizlar, demak savollar beriladi, sizlar unga ha yoki nima yo'q deb javob berishlar kerak bo'ladi. Birinchilarga aholi yosh tarkibida 50 yoshgacha bo'lganlar, demak keksalar hisoblanadi, to'g'rimi? 50 yoshgacha bo'lsa keksa hisoblanar ekan, Boburjon. Yo'q. Necha yoshdan keksa bo'ladi? 65 yoshdan, ha? Keyingisi sizlarga fors arab mamlakatlarida erkaklar ulushi ayollarga nisbatan ko'p. Ha, to'g'ri. Va sizlarga keyingisi Italiyada bolalar ulushi 15% ga teng. Italiyada 15% ekan bolalar salmog'i. 4, 3, 2. Hamma yo'qmi, kelishamiz? Yo'q-da, yo'q. Demak, rahmat. Bittadan savol bor edi. Demak, darsimiz yakunlovchi qismiga o'tamiz. Umumiy ballar hisob-kitob keldi, to'g'rimi? Qaraymiz. Demak, kuchli yettilik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 24 ta o'ziga yozinglar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 ta Markaziy Osiyo va Osiyo yo'lbarslari esa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Demak, bugungi darsimizda kuchli yetim mamlakatlari g'olib bo'ldi, tabriklaymiz. Sababi vaqtimiz ham bo'ldi. Aroqli dam oldiga umiddaman. Biroz endi passiv holatlar bo'ldi, yuqori ko'tarildik. Endi bu dars. Nima bo'lgan taqdirdan bugun nimadir olgan bo'lsa, men sizlardan xursandman. Darsimiz davom etib borishga rahmat.